Devori bunday ko'rinishga ega bo'lgan restoranga borgan bo'larmidingiz? Oila a'zolari bilan deyapsiz. Endi baribir oila a'zolari bilan chiroyli joyga borasiz. Albatta muhim deb o'ylayman, chunki baribir ovqatlanib o'tirgan joyingizda, misol, tashqi fasadni yon atrofga qaraysiz, ko'zingiz tushadi. Tashqi fasad o'zi 100% ahamiyatga ega emas deb hozir aytib bo'lmaydi, chunki judayam chiroyli va atmosferaga boy fasadlarda baribir odam rohat olib, dam olib, miriqib ovqatlangisi keladi. Наверное, наш любимый ресторан «Моя семья». Мы очень любим ходить туда с семьей, там очень круто, классно. Приходите. Biz bizni eksperimentimizda faol qatnashib berganingiz uchun sizga Brick Wood tomonidan 10 foizli chegirmani taqdim qilamiz. Sog' bo'lasizlar. 10 foizli maxsus chegirmani taqdim qilaman. Sizga. Maxsus 10 foizli chegirma vaucherini taqdim qilamiz, opajon. Foizli vaucherni taqdim etaman sizlarga. Rahmat. Sizning obyektingiz uchun ham plitka xizmatlari kerak bo'lsa, quyidagi raqamlar orqali Brick Wood bilan hoziroq bog'laning.